Bolalar. Bu ko'rib turganingiz Bosinglar. Quvnoq video olyapti turgan Like Isroil. bosing. Bugungi вообще ko'rinmaydigan Doim tepalikka ham chiqaman. Lekin bunday bo'ladi. Tezroq. Tezroq. Bu videoda xolos. Do'stlar. Tezroq like bosinglar. Video obuna bo'linglar. Biz to'xtagan 200 paytlari bo'lishimiz kerak. Qanday bo'lishini sizlar Go, tasavvur ham obuna bo'lmaganlar. Hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Obuna bo'lyapsizlar. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Bilyapman. Bo'pti. Unda videodan keyingi Islombekni qiyofasiga o'tish vaqti menimcha kelib qoldi shekilli. Qorong'i bo'lgungacha o'tsam unda nima bo'ladi? Go. Uchaveraman. Ketdik. Undan oldin bitta gap, like bosinglar, obuna bo'linglar. Ну да. Ketdik, ketdik. Sizlar 200 obunachi qilsanglar, men qanchalik xursand bo'lasizmi? Bo'pti, sizlarga ishonaman, bolalar. Kecham tushib qolyapti уже. Unda Pastga zarb bilan keyingi Islombek Minecraft go. qiyofasiga o'tamiz. Undan oldin hammaga aytadigan gapim, hammaga Endi bulutgacha qancha O'tish vaqt uchun. ketarkan? like bosinglar. Bo'pti, bo'pti. Omad. Hammaga xayr. Bundan bo'lsalar Shartimni bajardim. rahmat Like sizlar. Like bosinglar, obuna katta bo'linglar. Ну, mana keyingi Islombek Minecraft qiyofasi. Video bo'lingandan keyin sizlar 200 bo'lib qolsak. doim quvnoq deb o'ylovdinglar. Aslida unday emas. Men qanchalik obunani kutaman, lekin sizlar tushunmaysizlar. Bitta videoda nechalab videolarda qancha obuna bo'lish uchun qancha vaqt qilaman. Bitta obuna bo'lish. Bitta obuna bo'ladi. Kerak-ku. Shunda shunaqa xafa bo'laman, ich-ichimdan yonib yig'lashim ham mumkin. Men sizlarni obuna bo'linglar deb qilyap turganim yo'qman bu kontentni. Rostdan shunaqa bo'laman. Obuna bo'lsanglar sal kayfiyatim ko'tarilasmidi? Nimaga aynan biz kanalni? Sizlarni yaxshi ko'raman, bolalar. Endi buyog'iga musiqa qo'yib qo'yaman. O'zinglar tinch ko'rsanglar bo'laveradi. Omad. Like bosib obuna bo'linglar. Bo'lsa bo'lmasdi. Ana biz kanal. Vashi tushunmayapman-chi. Shunaqa achchig'im chiqyapti. Qayoq bo'lishiga qaramasdan yonib ketish.